Kamatım bizden bulmayaptı. Bana şu akıllı taşıp gitti. Kamerayımızı güzel. Bana nogronlar var, kurlar var. Hocatım, hocatımız yok haydi haşa. Hocatımız var. Ana ikinci son. Bokşan yanında yerleşken 6. dom. Mana ahvolu. Uyda gazi yo'q. Kelib sharoitlari ko'rib ketsam. Birinchi guruh nogironi ko'zi ko'rmaydi. Shotchik olib keberlar dedik, qachon shu xonadonga shotchik olib kebergani yo'q. Elektrichka pechkada isitib o'tiribdi uyini. Mana chori kampirlar elektrichka pechkada uyini isitib o'tiribdi. Gaz plitasi yo'q. Mayli, mana pensiya oladi. Gazini to'laydi. Lekin hech qanaqa shotchik ham olib kebergani yo'q dali. Gaz plitasiga ham loyna olmaydi bechoralar. Hozir ular bergan taqdirda ham noqonuniyni qilib ishtirok bo'lib ketadi. O'shaning uchun yordam beringlar. Yordam beringlar. Boshqa ilojimiz yo'q. Assalomu alaykum, Shavkat Maramonovich. Biz Toshkent viloyati Qo'ychirchiq tumanidan, Paxtazordan mahallasidan sizga video murojaatimiz bor. Bizga iltimos yordam bersangiz. Tashkilotlarga bordik. Bormagan joyimiz qolmadi. Hech qanday yordam yo'q, hech qanaqa natija yo'q. Bu ana bo'ladi, mana bo'ladi deyapti, hech qanaqa remontimiz ham bo'lmayapti. Mana shu ahvolda tashlab ketdi. Hamma joyimizni buzib. Mana nogironlar bor, ko'rlar bor. Hojatimiz yo'q qaytib qachon. Hojatimiz qaytib. Biz qachashdi. Bu kishi hojatimiz qaytib yo'q. Hamma joy tashlandi, musir bo'lib yotibdi. Bollar o'ynaydigan joyi yo'q. Iltimos. Oldimizda ikkinchi son bog'chamiz bor. Yonimizda. Hech qanaqa natija yo'q. Bormagan joyimiz qolmadi. Bormagan yordamimiz qolmadi. Saraychiklarimiz yo'q. Saraylarimiz yo'q, qabrovkalarimiz yo'q. Ertaga bu yoqda keldi, ketdi bor. Musulmonda. Atapinalarimiz yo'q. Qorayib yotibdi. Svetlarimizni gapirmasak ham bo'ladi. Yomg'ir yoqsa svetlarimiz portlaydi, svetlarimiz o'chadi. Tepalari ham ochiq. Tom ustidan chakka o'tadi. Uylar zax bo'ladi. Uylarimiz zax bo'lib yotibdi. Podvallarimiz suv bo'lib yotibdi. Bu nima degani bu? Xullas, hech kim qaramayapti. Hech kim qaramayapti. Tashlanmoqda. Tushungisi ham kelmayapti. Sesevetga ham bordik. Mening markaziy studiyaga ham bordik. Portalga ham bordik, hokimiyatga ham bordik. Bo'ladi, ana bo'ladi, mana bo'ladi, hali ham bo'lyapti. Hech qanaqa natija yo'q. Iltimos, bizga yordam bersangiz. Nimalar ham gapirsin? Qatta xatimlar. Tursin aka. Davay. Gapingiz bo'lsa gapiring. Qiynalayotganlaringizni gapiring. Gapiring. Qiynalayotganlaringizni ayting mana. Gapiring. Men sochim qiynalayapman, men ko'zim ko'rmaydi. Hojatxona yo'q. Uylar sovuq. Uylar sovuq. Uylar sovuq. Vobshe gazam yo'q uyimda mana. Gazi yo'q, qatyapman. Mana ko'r, nogiron. Nogiron, uyida gazi yo'q. Kelib sharoitlari ko'rib ketsam. Birinchi guruh nogironi ko'zi ko'rmaydi. Shotchik olib keberlar dedik, qachon shu xonadonga shotchik olib kebergani yo'q. Elektrichka pechkada isitib o'tiribdi uyini. Mana chori kampirlar elektrichka pechkada uyini isitib o'tiribdi. Gaz plitasi yo'q. Mayli, mana pensiya oladi. Gazini to'laydi. Lekin hech qanaqa shotchik ham olib kebergani yo'q dali. Gaz plitasiga ham loyna olmaydi bechoralar. Hozir ular bergan taqdirda ham noqonuniyni qilib ishtirok bo'lib ketadi. O'shaning uchun yordam beringlar. Yordam beringlar. Boshqa ilojimiz qolmadi. Faqat siz qoldingiz. Shavkat Maramonovich. Yordam bering. Ilojimiz kelib tekshirib, sharoitimizni tekshiring, mana ko'ring, nima ahvol bo'lib yotibdi. Qanaqa ahvolda yashayotgan? Qanaqa ahvolda yashayotganimizni ko'rib ko'ring. Iltimos sizdan. Bo'pti, rahmat. Bo'ldi. Kerakli tashkilotlar hammasiga bordik. Hech qanaqa natija yo'q. Mana o'quv suvimizni. Mana bu yoqqa o'tgan yili 2021 yil hojat qurib aytgan edi. Bu ham shu bilan to'xtadi. Mana o'quv suvlarimiz. Oqayotgan suvlar. Mana
yığıladığın suyumuz bana. Bu yoldan uca tolup taşıp uca bana bir yerlerde yerlerde çıkıp yaptım. Bunun fasadımız ahvalı. Bana yerlerimiz ahvalı. Bana şu derecede çekeyi bir attı. Hama taşkilattan yardım söyledik. Bo'ladi, ana bo'ladi, mana bo'ladi, hali ham bo'lyapti. Sessiyadan ham, hokimiyatdan ham, portaldan ham meni yurtimgacha bordik. Hech qanaqa natija yo'q. Salomat bo'l. Ha, domma qoldi. Tomdan chakib o'tadi. Padellerge karab olmayıdı. Hamma cöydesinden çıkıyordu. Bana plaşatkamız yok. Bana bollar kayıtta oynasın. Bahçen olduğu borsa kaydaşladı koravullar. Bana şu akı ol bana. Bana. Bana yerlerimizi kesin. Bana. Hamma cöyden kozu çıkıyordu. Sim çıkıyordu. Assalomu alaykum, Shavkat Maramonovich. Biz Toshkent viloyati Qo'ychirchiq tumanidan, Paxtazordan mahallasidan sizga video murojaatimiz bor. Bizga iltimos yordam bersangiz. Tashkilotlarga bordik. Bormagan joyimiz qolmadi. Hech qanday yordam yo'q, hech qanaqa natija yo'q. Bu ana bo'ladi, mana bo'ladi deyapti, hech qanaqa remontimiz ham bo'lmayapti. Mana shu ahvolda tashlab ketdi. Hamma joyimizni buzib mana nogironlar bor, ko'rlar bor. Hojatimiz yo'q qayta qaytib. Hojatimiz qayta. Tashlashdi. Bu kishi hojatimiz qayta yo'q. Hamma joy tashlandi, musir bo'lib yotibdi. Mollar o'ynaydigan joyi yo'q. Iltimos. Oldimizda ikkinchi son bog'chamiz bor. Yonimizda. Hech qanaqa natija yo'q. Bormagan joyimiz qolmadi. Bormagan yordamimiz qolmadi. Saraychiklarimiz yo'q. Saraylarimiz yo'q, qabrlarimiz yo'q. Ertaga bu yerda keldi ketdi bor. Musulmonda. Atapinalarimiz yo'q. Qorayib yotibdi. Svetlarimizni gapirmasagan bo'ladi. Yomg'ir yog'sa svetlarimiz portlaydi, svetlarimiz o'chadi. Antiqalari ham ochiq. Tom ustidan chakki o'tadi. Uylar zaxlab. Uylarimiz zaxlab yotibdi. Podvallarimiz suv bo'lib yotibdi. Bu nima degani bu? Xullas hech kim qaramayapti. Hech kim qaramayapti. Tashlanmoqda. Tushingisi ham kelmayapti. Sesevetga ham bordik. Mening markaziy studiyaga ham bordik. Portalga ham bordik, hokimiyatga ham bordik. Bo'ladi, ana bo'ladi, mana bo'ladi, hali ham bo'lyapti. Hech qanaqa natija yo'q. Iltimos bizga yordam bersangiz. Nimalar ham gapirsin. Albatta xatimda. Tushun aka. Davay. Gapingiz bo'lsa gapiring. Qiynalayotganlaringizni gapiring. Qiynalayotganlaringizni ayting. Gapiring. Men sasam qiynalyapman, ko'zim ko'rmaydi. Hojatxona yo'q. Uylar sovuq. Uylar sovuq. Vobshe gazam yo'q uyimda mana. Gazi yo'q, qatyapman. Mana ko'r, nogiron. Nogiron, uyida gazi yo'q. Kelib sharoitlarni ko'rib ketsam. Birinchi guruh nogironi ko'zi ko'rmaydi. Shotchik olib kelib beringlar dedik, qatyap shu xonadonga shotchik olib kelib bergani yo'q. Elektrikchi pechkada isitib o'tiribdi uyini. Mana chori kampirlar elektrikchi pechkada uyini isitib o'tiribdi. Gaz plitasi yo'q. Mana va pech oladi. Gazini to'laydi. Lekin hech qanaqa shotchik ham olib kelib bergani yo'q dalil. Gaz plitaga ham ulana olmaydi bechoralar. Hozir ular bergan taqdirda ham noqonuniyni qilib shtraf urib ketadi. O'shaning uchun yordam beringlar. Yordam beringlar. Boshqa ilojimiz qolmadi. Faqat siz qoldingiz. Shavkat Maramonovich. Yordam bering. Ilojimizni tekshirib, sharoitini ko'ring, nima ahvol bo'lib yotibdi. Qanaqa ahvolda yashayotganimizni ko'rib ko'ring. Iltimos sizdan.